kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari elliginchi test is gazi va karbonat angidritdan iborat gazlar aralashmasida jami kislorod atomlarining mass o'lishi oltmish bo'lsa is gazining mas o'lishini hisoblang demak is gazi va karbonat angidrit ikkalasini aralashmasida jami kislorodning mass o'lishi oltmish ekan bizaga berilmagan nisbat nechiga nechi ekanligi o'sha uchun nisbatni birga x deb olamiz va shu yerda bir mol s oni massasi yigirma sakkiz gramm bo'ladi x mol karbonatan gidritni massasi esa qirq to'rt k bo'ladi demak ikkalasini umumiy massasi yigirma sakkiz plyus qirq to'rt k chiqadi bu yerda kislorodni massasi kislorodni massasi o'ttiz ikki k bo'ladi chunki bir mol karbonatang gidrit o'ttiz ikki kislorod bor iksida esa 32X bo'ladi bu yerda esa 16 gram gramm bo'ladi kislorodlarning massasi 16 olti plyus x bo'ladi Bizga berilgan kislorodni demak 64% deb berilgan massa ulushi demak 28 sakkiz plus qirq x bu 100%. Foiz.

demak bu x bu yoqqa ayirish bo'lib o'tadi bu esa bu yerga ayirish bo'lib o'tadi bir ming yetti yuz ayirsam demak 192 qoladi barobar 3200 dan 2816 ni ayirsam 384 qoladi x to'rt demak x barobar 192 yuz bo'lingan uch De 0, 0, bu yerda demak 0.5 chiqadi x 0.5 ga teng degani 1 ga yarim mol nisbatda bo'lgan ekan endi is gazining massa ulushini hisoblang deb aytyapti bu yerda endi is gazini massa ulushini topish uchun karbonatang gidritni massasini yozib olamiz demak karbonatan gidrid nol moli 22 ikki gramm bo'ladi keyiniesa umumiy massa 28 sakkiz plyus bo'ladi bu yerda 50 gramm bo'ladi umumiy massi va karbonat angidritni iskazini maso'lishini topish uchun 50 gramm bu umumiy massi 100% foiz proporsiya qilamiz ichida esa 28 sakkiz is gazi bor 28 sakkiz grammi necha foizni deb proporsiya qilamiz bu proporsiyadan 56% chiqadi is gazi. iskazi demak dastlab gazi Illegal toys, boy and again. again. bye job.